Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati kichik serjant Xolboyev Xolmurod. O'rta haydovchi hujjatlaringizni taqdim qiling. Nimaga? O'rta haydovchi palasani bosib keldingiz. Hujjatlaringizni taqdim qiling. Men hech qanaqa palasani bosganim, hujjat bermayman. Men hujjat. Hujjatlaringizni taqdim to'g'ri muomala qiling o'rta haydovchi. To'g'ri muomala qilyapman, o'zing to'g'ri muomala qilgin. Hujjatlaringizni taqdim qiling dedim. Formayni yechga tushunmadim men. Sen formayni yechga men sen bilan gaplashaman keyin. O'rta haydovchi, men xodimman, menga to'g'ri kelmaydi. Hujjatlaringizni taqdim qiling. Xodimman deb bahona qilmagan erkakmisan, yech formayni. Burda qilaman hozir. Nimani gaplashmoqchi eding sen? Nimani gaplashmoqchisan? O'zim o'rta komandir. Gapir endi. Iltimos qaytarib bering. Boshqa qaytarilmaydi. Iltimos komandir. Bundan keyin hujjatlaringni taqdim qiling, tushundingmi? Uyat bo'lmas ishton kelmay yursa ham uyat bo'lmas